bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqadi. Ko'rinishi ham ajoyib. Hammaga birdek yoqadi. Birinchi qiymasini tayyorlab olamiz. 1 kilo tovuq go'shti, 2 ta mayda to'g'ralgan piyoz, 2 ta mayda to'g'ralgan kartoshka, tuz, zira, kashnich urug'ini maydalangani hamda qora murch solamiz maydalanganidan. Yaxshilab aralashtiramiz. Ziravorlar tabiiyligiga qarab ko'p-kam solishinglar mumkin. Endi bizga yog'langan tayyor xamir kelaveradi. Ya'ni dro'jja qo'shilmaganidan ishlatamiz. Men o'zim kanalimda tayyorlaganman xuddi o'sha xamirdan yoki marketlardan tayyor xamirni sotib olsanglar ham bo'ladi. Xamirni to'rtburchak shaklida yoyib olamiz, yuqoriroq qilib. Somsani katta-kichik tayyorlashimizga qarab to'rtburchak shaklda kesib olamiz. Kimdir maydaroq tugmoqchi bo'lsa maydaroq, kattaroq, yirik somsa qilmoqchi bo'lsalar yirikroq qilib kesiladi. Qiymamizni yarmini bu xamirimizga solib olamiz. Bitta xamirdan 16 ta, 12 ta somsa chiqadi katta-kichikligiga qarab. Endi ustiga sariyog'dan bir bo'lak qo'yib chiqamiz, ozgina kichkina qanttay qilib. Bu yana ham somsani mazali chiqishiga yordam beradi. Xuddi shunaqa qilib chekkalarini yaxshilab yopishtirib olamiz birinchi. Yaxshilab zichlab yopish kerak, oralari ochilib ketmasligi uchun. Yopganimizdan keyin chetini xuddi shunaqa tugib chiqamiz. Bunaqa tugmasdan o'zini faqatgina yopishtirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Faqatgina bunaqa jimjima qilganda somsa yana ham chiroyli chiqadi. Qolgan hamma xamirlarimizni ham xuddi shunaqa qilib to'rtburchak shaklida tugib olamiz. Chetlarini o'rimchakliga o'xshatib buklab chiqamiz. Bu usulda tugilgan somsa juda ham chiroyli chiqadi. Hamma somsalarimizni tugib olganimizdan keyin listga qo'yib, ustiga tuxumni sarig'ini surib chiqamiz. Ustidan kunjut yoki sedana sepishinglar mumkin. Men faqatgina kunjut sepdim.